Assalomu alaykum, Garant mebel obunachilari. Ko'rib turgan mebellaringiz Samarqand viloyati Tayloq tumaniga o'rnatilgan. Bu mebel 3 этажный qilib yasalgan. Bir pagana metri 4 million so'mdan yasalyapti. 4 million so'm ichiga qo'yib beriladigan biz tomonda bonuslar: раковина, смеситель, pichoq набор, pichoq, magnit, сушилка, мусор paqir, kafel xizmatlarigacha o'rnatib beramiz. Yetkazib berish xizmati, o'rnatib berish xizmati va uyingizga yetib kelib zakazni olishdan oldin uyingizni o'zida joyingizga qarab maket yasab berish xizmatlarigacha mavjud. Mana qanchalik chiroyli chiqqan, ko'rib o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. Kimga agar shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Yanada ham kelishtirib, chiroyli narxlar qilib beramiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.